Men tozalikni yaxshi ko'raman. Pokiza bo'lishi kerak. Oyjon, nimaga kayfiyatingiz yo'q? Nima bo'ldi? Bolam, xato qildim. Aytdim-u, 20 ta ayol bilan boraman dedim-ku. Erkaklarga alohida joy qo'yilgan. Qachongacha oddiy maktabda ishlayman. Bitta xususiy maktab ochib bering. Bunga juda ham katta pul ketadi. Yaxshi keldingizmi? Qalay. Uyga o'rganib qoldingmi? Sizlarning uyingizga kelinmas, xizmatkor kerak. Voy, qarab oling bu yoqqa. Choy qo'ysangiz bo'lmaydimi, a? Yerz ishdan keldi-yu. Yoqvant moddani sotish va tarqatishda gumonlangan Aziza Qulomovani olib ketamiz. Alo, Aziza, nima gap? Alo, Gavhar opa. Assalomu alaykum. Valaykum. Qayerdasiz? Uydaman. Hozir direktorimizni militsiya olib ketdi. Tezroq yetib keling maktabga. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? O'zi meni olib ketishmoqchi edi. Keling tezroq, iltimos. Hop-hop. Ko'p katta sinflarni ham tekshirishar ekan, keling tezroq. Hop. Opajon, iltimos. Keling, men uchun keling. Bo'ldi, bo'ldi, Aziza, o'zingda bor. Direktor tayyorlab ketdi. Hop-hop, kelaman. Kelasizmi? Ha-ha. Ha, hop. Yonimda yo'q edi. Hech bo'lmasa kopiyasi bormi? Faqat familiyasi bilan ismini bilar ekanman. Rasmi bormi hech bo'lmasa? Mana. Tushunarli. Akimga tegayotganingizni bilmaganmisiz? Bahodir Karimov ZAGSga hujjatlarni o'zi topshirgandi. Qaysi tumanda ZAGSdan o'tgansizlar? Yakkasaroy. Siz Bahodir Karimov emas, Bahodir Nazirov yerga tegansiz. Nima? Familiyasi boshqa ekanmi? Ha. Mana eski ma'lumotlar kelib chiqdi. Shu ma'xri yeriz? Shu. Shunchalik ham befarq bo'lasizmi? Nahotki hujjatlarga qaramagansiz. Hammasini o'zlari hal qilib chiqardi. Men ishongandim. ZAGS guvohnomasini hali bermagandi menga. Pasportlarni ham har doim berkitib yurardilar. Bu odam uchiga chiqqan firibgar. Eri yo'q, uyi bor bevalarni boshini aylantirib, uylarni sottiradi. Har 6 oyda bu odamning ustidan ariza tushadi. Tanishganingizga qancha bo'ldi? 6 oyda oshdi. Ana, uyingiz ham, o'zingiz ham cho'chdingiz. Nega ko'z yosh qilyapsan? Hammasini kelishib olganmiz-ku. Gapir. Ha, kelishganmiz. Odamga alam qilar ekan, bildingizmi? Chidiysan bu yoqiga. Hammasini boshida kelishib olganmiz. Oilam bor deganman. Lekin seni tashlab qo'ymayman deganman. So'zimda turyapmanmi? Chidiysan endi. Chidolmayman. Bo'ldi. Ko'z yosh qilma, uzr. Baqirib yubordim. Jonim, men seni sevaman. Faqat seni, ishon. O'zim xotinimda umuman ko'nglim yo'q. Yo'q, ishonmayman. Ishon, sendan boshqani ko'rmaydi ko'zim. Shu yerga kelsam halovat topaman, sendan halovat topaman. Seni yoningda chinakam baxt nimaligini his qilaman. Menga qara. Menga qara. Men sen uchun xotinim bilan ajrashaman.
Faqat seniki bo'laman. Shunda xursand bo'lasanmi? Yo'q. Ajrashmaysiz. Unda ko'z yoshlaring nardi? Nimaga meni yuragimni siqyapsan? Muhimi, biz birgamiz-ku, jonim. Seni hech qachon tashlab ketmayman. Mana, shu o'quvchilaringiz sumkalardan chiqdi. Aliya, elektron sigareta nima qilasan? Ustoz chekadi. Nima? Hozirdan chekishni boshladingmi? Mumkin emas-ku, qiz bolasan. Hamma o'rtoqlarda bor. Aha. Sen o'chir ovozingni. Sen nima hamman o'rniga javob beryapsan? Ota-onang biladimi? Nimani? Chekishingni. Nima u? Aliya, o'zingni jinnilikka solma. Yo, bilishmaydi. Bilishgani bilan hech nima qila olmaydi. Chunki o'zlari ham chekishadi. Aliya, Baxtiyor, sen-chi? Nimaga bunaqa narsalarni olib yuribsan maktabda? O'zi shundoq. Qachondan beri bu kida yuribdi bunaqa narsalaring? Yaqinda sotib oldim. Bolalar, sizlarga nima bo'lyapti o'zi? Hali yoshsizlar. Yoningizda bunaqa narsalar chiqadi deb hech ham o'ylamagandim. Bularni ota-onasini chaqirib gaplashish kerak. Chaqiring. Tushuntirish xati yozib berishsin. Bolalarni nazoratga olmasa bo'lmaydi. Uyat. Endi uni hech qayerdan topish iloji yo'qmi? Bahodir Nazarov 1-zakstdagi xotinnikiga borib turadi. Qayerda turar ekan o'sha xotin? Hozir aniqlashtirib beraman. Bu qilgan ishlariga jazo bormi? Sizlarda 8-ingiz bor. Ikkalangiz kelishib uyni sotgansiz. Lekin o'rtadagi yo'qolgan pulga aniqlik kiritish kerak. Jinoiy ish ocha olmayman. Balki rostdan yeringiz uyga to'lov qilgandir. Qani o'sha to'lov menga ko'rsatmayapti-ku? Buni borib o'zidan so'raysiz. Men ikki o'rtada endi uysiz qoldimmi? Shunaqa desa ham bo'ladi. Uyni mazalini beraman. Agar ko'chib ketmagan bo'lsa, borib ko'ring. Balki pulingizni qaytarib berar. Tushunarli. Opa, direktor hozir so'rovdalar. O'zingiz bolalarni nazorat qilib turmasangiz bo'lmaydi. Xo'p, nima bo'lyapti o'zi? Maktabilardan giyohvand modda topilgan. Ha. Direktor e'tiborsizlik qilgan. Yaxshi ham bolalar guvohlik berishdi. Bizani bolalarimiz giyohvand moddalarni iste'mol qilmaydi. Ha. Opa, siz shunaqa deb o'ylayapsiz. Ertaga katta sinfdan tintuv qilamiz. Ko'rasiz. Hozir giyohvand moddalar o'zgarib ketgan. Har xili bor. Ayrimlari oddiy tabletkaga o'xshaydi. Tushunarli. Lekin ertaga uyimda yig'inim bor. Opa, maktabdagilarni ustidan tekshiruv ketayotganda o'zingiz bo'lmasangiz bo'lmaydi. Xo'p, yaxshi. Keling. Assalomu alaykum. Sizga kim kerak? Bu Xidir kechada yashaydilarmi? Ha? Chaqirib yubora olasizmi? Xo'p, hozir. Ha, o'g'li. As kelaman, o'g'lim. Dadasining o'g'lida bu. Bu Xidir aka. Gapirma. Yur, chim.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, xonim, yaxshi kelyapsizmi? Maktabga borib, birato'la yotib qolmabsiz-da, xonim? Dadasi, o'zimda o'zim kech qolmayman-ku, o'zi shunaqa bo'lib qoldi. Direktorimizni militsiya olib ketib qoldi. Keyin tekshiruv keldi. Yosh bolalarimizning sumkasidan shunaqa narsalar chiqdi. Yoqam o'shab qoldim. Tushundim sizni. Ertaga uyingizda tumonat odam bo'ladi. Shuni ham hisobga olsangiz bo'larmidi? Ayol kishi oilasiga ham vaqt ajratishi kerak. To'g'ri. Bilaman, tushunaman. Lekin oyjonlar borlar-ku. O'zlari saromjon qilib qo'yanlar, bilasiz-ku. Lekin dadasi ertaga ham shunda birovga maktabga borib kelishim kerak. Katta sinflarni tekshirishar ekan. Mayli xonim. Mayli. Qo'y, qo'lingni dedim. Uyimni sotib bo'lgandan keyin zerikib qoldizmi? Maqsadingiz uymidi? Ey, nimalar deyapsan? Men yangi uyga to'lov qilganman. Xo'p, qaysi uyga to'lov qilgansiz? Bering, men ham ko'ray. Bo'pti. Bu meni pullarim-ku, meni uyim-ku. Bu yerga kelib shallaqilik qilma, ana, qo'shnilar qarayapti. Uyni sotishga o'zing ko'ngansan. Rostini ayting, siz aldagan ayollarning nechinchisimi? Hammasi shu xonavayroqlar kasdi-da, tashab ketar kasdi-da. Mecha, militsiyaga borib hammasini bilib keldingiz haqiqatda. Jim, sekinroq gapir. Mana bu bolalaringizga harom yedirishdan qo'rqmaysizmi? Jim, u meni bolalarim harom yemayapti. O'zingizni bolalaringiz bo'lganiga meni bitta qizimni chiqishtirmadingiz. Qirma. Bechorani yo'qotib keldingiz. Sekinroq. O'zingni bos. Qizingni o'zing yo'q qilding-u, uni yomon ko'rarding. Hayotimga xalal beryapti derding. Esingdan chiqib qoldimi endi? Men ahmoq sizga ishonganim. Men sizni sevaman. Esi yo'q ayol sevadi. Esi bor sevmaydi. Siz aldoqchi! Rasizsiz! O'chiroq o'zingni. Bo'ldi. Nafratlanaman sendan. Pastga chekasan. La'nata! Pulimni qaytarib ber. Uyga berganman bu pulni. Pul qani? Telegramdan tashlab yuboraman hammasini. To'laganman dedim-u. Kim? Qani uy? Qani? Telegramdan yuboraman o'chir ovozingni. Xullas, vazira. Mengacha bu narsalarni keragi yo'q. Meni boshqa bezovta qilma. Seni ko'rishni umuman xohlamayapman. Sendan bezdim. Tushundingmi? Bezovta qilma, tur yo'qol. Bunaqa shallaqilik qiladigan bo'lsang, umuman ko'rmaysan meni. Thank you.
Diyora? Assalomu alaykum onajonim. Va alaykum assalom bolam. Tinchlikmi? Nimaga yig'layapsan? Sizni sog'ingandim. Atigi 2 kun bo'ldi-ku bolajonim. Tushunmadim. Bitta o'zing keldingmi? Arazlab keldingmi? Tinchlikmi nima bo'ldi? Yo'q. Kuyoviz tashqarida turibdilar. Voy. Xudoga shukr. Yaxshi, yur, ichkariga kiramiz. Yo'q, oyijon. Tez ketishim kerak. Oyijon ruxsat bermadilar. Birovga kelib ketdik faqat. ID kartalarim, boshqa hujjatlarim olib ketishim kerak edi. Mayli. Yur, dadang ham xursand bo'ladi. Dadasi? Ha, nima deysan? Chiqing, kuyoviz tashqarida turibdilar. Dadajon, tez bo'ling. Endi nima qilaman? Uysiz qoldim. Ko'chalarda sarson bo'lamanmi? Onamnikiga sig'masam. Ey Xudoyim, o'zing yordam ber. Maraz, tarjayib gapirishini. Ilohim, do'zaxda chirigur. Tinchlikmi? Kim buni olib chiqib tashladi? Hozir. Tushunmadim. Men uyimda nima qilyapsiz? Bu men uyim? Qanaqasiga? O'ynashingmi, eringmi? 3 kunga olganda 1 haftadan beri daragi yo'q. Telefon qilaman, telefoni o'chiq. Na pulini berdi, na chiqib ketadi. Bezbetga telefon qilsam, ko'tarmaydi. Nima qilishim kerak? Hali 3 kunga olganmidi? Nima bilmasmiding? O'zingni jinnilikka solma. Mayli, ijara pulini o'zim to'layman. To'la olmaysan. Men bu uyga boshqa ijarachilar topdim. Lashlushlaring ko'chada, oldi ko'chaga sur. Ket bu yerdan. Opa, shoshmay to'xta. Bor, bor, bor. Yo'l. Qaysi biringa kuyay? Hop. Ana. Yangi so'yilgan qo'yning go'shti boshqachada oyi. Dadang har kelgan yilda bittadan qo'yni so'yadilar. Bilasizmi, bu kunlarni qancha kutdik? Ha, oyi. Rossiyada tushgan rasmlarni ko'rsataymi? Ha, ko'rsat. Hozir. Ko'rsat. Voy. Mana. Ay, bu odam kim? Bu haliga aytdim-u. O'rmondan topib olgan odam. O'zi kimligini esla olmaydi. Voy. Bechora to'ppa-tuzi yigit ekan-a. A bu meni dadam-ku. Voy. Nima? Bu meni dadam. Yo. Dadi. Voy. Nima deding?
Kızım. Hı? Kıynelme yapsam mı? Bolada. Nima gecha xiri ochilmayapti? Ko'zingda quvonch yo'q. Oyi, birovni uyiga ko'nikish qiyin ekan. Hamma ham birovni bolasini kulib qabul qilmas ekan. Balam, boshida qiynalasan. Keyin o'zingniki qilib olasan. Xo'p. Oyi. Ertaga challarga nima qilib qo'ygansiz? Faqat tuzuroq narsa qiling. Yaxshilab bizni kutib oling. Tushunarli. Shuning uchun qaynanani jo'natdim. Borib bilib keling, oyiz nima qilyaptilar deb. Ha. Kech bo'lganda kelganingdan sezdim. Bu yerda bir gap bor deb. Peshanam shu ekan. Mayli. Men bora qolay. Yana gap eshitaman. Men sizni yaxshi ko'raman, oyijon. Men ham seni yaxshi ko'raman. Nima bo'ldi? Boradigan joyim yo'q. Mayl. Bir ikki kun men bilan turarsan. Rahmat. Kir, ish qilib. Kelinlaringiz jahli chiqmasmikin? Chiqadi. Shuning uchun bir ikki kun deyapman-da. Bilasan-u fe'lini. Sekin kir. Qizimizni ko'zda. Xursandchilik ko'rmadim. Hali yangi. Moslashmagandir. Balki. Esimda. Men ham boshida qiynalgandim. Qiz bola palaxmon toshi deyishadi. Chidaydi. Chidash kerak. Mana endi haqiqiy hayot boshlandi. Qildim. Qaynanasi qizimizni uyga jo'natdi. Oyiz nima qilyaptilar challarga deb surishtirgani jo'natibdi. Ana bo'lmasa. Astadasi. Rostdan ham qaynanasiga uzuk olmasak bo'lmas ekan. Bu xotin endi qizimizga kun bermaydi. Xo'p deb, shu bilan xursand bo'lsa, ber o'sha uzugini. Shu jim o'tursin. Men tushunmayapman, nimaga endi qiz taraf berish kerak? Jim. O'shanaqa ayol ekan, chi deysan? Bir yomoning shuni uyida-da endi. Nima qilsa chidashimiz kerak? Nima qilsa? Gap tamom va salom. Shirin qizim, bu nima degani? Bu axir meni dadam. Ismlari Baxtiyor. Aniq dadam. Bularni taniyapman. Balki adashayotgandirsan.
Yo'q, Rossiyaga ketgan edilar ishlashga. 2 yildan beri yo'qlar. Boshida bizaga pullar jo'natardilar, keyin yo'q bo'lib qoldilar. Hamma dadam o'lgan derdi. Lekin o'lmaganlarni bilardim. Axob, bu qanaqadir alohida belgilari bormidi? Ha, bilagida norlari bordi. Keyin eng yosh ko'rgan taomlari mashhur deydi. Oyimga doim mashhurni qilib berardilar. Keyin tuxumli nonni zo'r pishirardilar. Rost aytyapti. Yo'q, bizga har kuni nonushtaga shunaqa tayyorlardi. Ona qizim, seni tog'dan yiqilganing bejiz emas ekan. O'zing bilmagan holda otangni izlab kelgan ekansan. Ha, onam esa dadam o'lganlarga ishonardilar. Lekin meni doim tushimga kiradilar. Dadam tirik, o'lmagan. Oy bola. Ha? Nima bo'ldi, vazira? Yana qaytib keldingizmi? Assalomu alaykum, Kenay. 3-4 kun shu yerda turib turing. Uf. Siz bunda o'ylaysizmi, Vaziraxon? To'g'ri tushuning. O'zi uyimiz tor. Ikkita xonadonda qancha odam yashaymiz? Hech bunda o'ylaysizmi? Bilaman, Kenay. Gapirishingiz shart emas. O'zi asabim buzilib turibdi. Aytgancha anovi ko'chadan topgan eringiz tashab ketdimi deyman, a? Uyingizni sotib, hamma pullarni yig'ishtirib ketibdi. Qaytarib olaman hamma pulimni. Olib bo'psiz, avara bo'lmang. Unda qalar sizdakalarga pulni berib qo'ymaydi. Aka, meni dadam oldiga oboring, iltimos. Balki dadangni o'zini olib kelarmiz bu yerga. Ha. Faqat bir marta telefon qilib bering, bir martagina iltimos. Lekin dadangni telefoni yo'qda. Meni esa tanirmaganlar. Tanisa kerak. Qizini ko'rsa balki xotirasi qaytar. Tanimasligi ham mumkinmi? Bo'lishi mumkin. Alo, assalomu alaykum. Alo. Eshitaman? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kechirasiz. Uy bo'yicha telefon qilayotdim. Xo'sh. Sizlardan Bahodir Karimovmi yoki Nazarovmi uy sotolmaganmidi? Kennoya, bu firma yopilib ketgan. Oldin uyni sotishi bilan shug'ullanishgan. Hozir ishlamayapti. Qanaqasiga? Erim 3 kun oldin borib pul to'lab keldi-ku. Ha, o'sha firma odamlarga uy sotaman deb aldab pulini olgan ekan. Hozir esa qayoqqadir qochib ketgan. Hech kim bilmaydi uni qayerdaligini. Nima? Endi uyimiz yo'qmi? Ha, sizga o'xshab uyga to'la o'qiganlar uni qidirib yurishibdi. Qanaqasiga? Biz yaqinda to'laganmiz-ku. Bunisini bilmadim. Surishtirib ko'rasiz, mayli, sog' bo'ling. Bu nimasi? Qizim, bo'ldi. Endi u uydan umuman umidini uzgin. Oy. Uy. 39 ming dollarga sotildi. Qanaqasiga shuncha puldan voz kechaman? Men ko'chada qolamanmi uysiz? Nima qilasan? Boshida unga turmushga chiqmasliging kerak edi. O'zing sevib qoldim, o'lib qoldim deding-ku. Mana endi. Azobini tortib o'tiribsan. Ah.
Shu kafe menga qarashli. Oho. Zo'rku. O'zingiz ochganmisiz? Shunaqa desa ham bo'ladi. Yaxshi. Shunamgina ekan. Sizni menga tavsiya qilishganda, oq ko'ngil, mehribon ayol deyishganda. Xotinim bilan ajrashganman. Nimaga? O'ynashi bilan tutib olganman. Joyida taloqni berganman. Bilasizmi? Men uchun birinchi o'rinda sadoqat turadi. Ayol kishida mana shu sifat bo'lsa, boshimga olib ko'taraman. Meni erim Rossiyaga ketgan. Erimdan darak yo'q. Na xat yozadi, na telefon qiladi. Bitta qizim bilan yolg'iz qolib ketdim. Qoyil. Eringizni shuncha yildan beri sadoqat bilan kutyapsizmi? Yes, sizgacha rahmat deyish kerak. Hozir sizdagi ayollar kam. Hurmat qildim lekin sizni. Jonim, hozircha sizgida turib turamiz. Uyim bor. Xotinim bermayapti. Shuni olishim bilan ko'chamiz. Qizingizga o'zim otalik qilaman. Ayol kishiga bolani tarbiyasi bilan shug'ullanish qiyin ekan. Qizim bir ham injiq bo'lib qolgan. Otasini sog'inyapti shekilli. O'zim otalik qilaman, xavotir olmang. Mana bu pulni oling. Ro'zg'or qilasiz. Qizingizga bu narsa bering. Endi otasini yo'qligini bilintirmaysiz-da. Rahmat sizga. Menga boshqa dada kerakmas, jon oyi. O'zimiz ana dadamizni olib kelinglar, iltimos. Qizim, dadangni qayerdan topaman? Onda ana omaki bizga bilan yashamasin. Safiya, menga shu amaki yoqadi. Men ham baxtli bo'lishim kerak-ku. Yo'q, kerakmas u amaki. Kerakmas u. O'zimiz yaxshi yashayapmiz. Dadam qaytib keladilar. Ketsin u amaki. Ketsin. O'chir ovozingni. Yo'q, ketsin u amaki. Xolamayman u yashashini. Bizga dada kerakmas, oyi. Voy. Pasportlari-ku? Oy. Nima qilyapsiz? Xo'p, bitta ko'ring. Nechta pechati bor? Xo'p, o'zim ko'rsataman mana. Mana. Ko'ring. Mendan bitta degan narsangiz bormi? Yo'q. Mana ikkita pechatni ko'rdingiz-ku? Ikki marta uylanganmisiz? Ha, endi aytganman-ku. Lekin siz meni yagona muhabbatimsiz. He, sizni topgunimcha qanchalar qiynaldim. Yaxshi ham siz borsiz, Bahodir aka. Ha, mana bolalarim. Sizlar uchun shashlik olib keldim. Ha. Yarim kechasi qayerdan topdingiz? Endi bilasiz. Kechalari kechqurun pishiradigan joylar bor, har xil. Shunaqa joylarni bilish kerak, to'g'rimi? To'g'ri. O'lim, qo'lingni yuganmisan? Ha, yuganman. Hammala des. Mana, olinglar. Ertaga boshqa joyga ko'chmasa bo'lmaydi. Nega? Anu, bilib qoldi-yu, kevoradi endi.
ko'chib yo'q bo'lib ketish kerak bu yerdan. Bu 6-chi uyimiz-ku. O'zi endi joylashgan bo'lsak. Bilasanmi? Buni sotib, o'rniga kattarog'ini olamiz. Shuna qilsak bo'ladi lekin. Ertaga tinchgina hal qilamiz. Oling dedi jonsi. Rahmat, olinglar o'zingizlar. Yaxshilab ye, o'g'lim. Katta-katta ye. Demak, boshdan meni aldigan ekan. Uyimga ega chiqish uchun birga yashagan ekanda. Hammasi reja asosida bo'lgan ekan. Uyimdan ham bolamdan ham ayrildim. Hamma narsada ayrilib qoldim. Bunday hayotni menga nima keragi bor? Bu hayotni endi nima keragi bor? Hey, o'zingga o'zing gapiryapsan? Bo'ldi endi. O'zingni qo'lga ol. Hammasiga o'zing aybdorsan. O'zing. O'z qo'llaring bilan bergan sana. Oyi, men unga ishongandim. Nimaga ishonasan, a? Nimaga ishonasan? Hozir birovga ishonib bo'ladimi? Hammasiga o'zim aybdorman. O'zim, faqat o'zim. Shunchalik ahmoq bo'laman, a? Bo'lama. Dadasiga o'g'li nima deyish kerak? Rahmat deymiz. Rahmat dada. Osh bo'lsin, osh bo'lsin. Dada, nimaga bir ketsiz, 6 oy, 7 oylab yo'q bo'lib ketasiz? O'g'lim. Ovchilar ovga ketsa, mashaqqa uzoq yo'q bo'lib ketishadi. Bizam mashaqa ovlab turamiz-da. Hammani dadasi uyda bolalar bilan yashaydi. Men sizni sog'inaman dada. Dading chet elda bo'ladilar. Shunaqa kela olmaydilar. Ha deb savol berurma. Ol, ye, ol. Men o'zim qarayman. Ay. Asekiroq. Kim? Tinchlikmi? Nima keldi? Oh. Kebob xo'rlik qilyapsizlarmi? Shirin ekanmi meni pullarimga kelgan kebob? Nimaga kelding? Bor yo'qol. Oyi nima bo'lyapti? Jim tur bolam, jim tur. Dading o'z hal qiladi. Pullarimni bermaguningcha ketmayman. Pullaringni uyga to'laganman. Aldama iflos, yopilib ketgan firma ekan-ku. O'cha. Nima deyapsan? Shiro vasini. Sen aldamayapman. O'zing menga yopishding, qo'ynimga kirib ketding. Pullaringni ham o'z qo'lling bilan bergansan. Endi alam qilyaptimi? Battar bo'l. Yana bir marta meni uyimga kelsang, oyog'ingni sindiraman, tushundingmi? Tushundingmi, domma?
Uyum için. Bana bu bolam için. İflas! İflas bana!